Yig'lamagin va Sehrli qalpoqcha filmlarda rol o'ynagan Bunyod Rahmatullayev haqida kutilmagan xabarlar tarqaldi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin, tezkor yangiliklardan xabardor bo'lib turishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, videolarimiz davomida bir dona like tugmachasini bosib qoldirishni unutmang. Yig'lamagin va Sehrli qalpoqcha filmlardagi rollari bilan tomoshabinlar e'tiboriga tushgan bolakay Bunyod Rahmatullayev muxlislarga ko'rinish berdi va ilk filmiga qanday kastingdan o'tgani hamda bugungi kunda qaysi sohada faoliyat yuritishi haqida so'zlab berdi. Yig'lamagin filmiga men emas, Izzat Shukurov tasdiqlangan edi. Yig'lamagin filmi suratga olinganda 9 yoshda bo'lganman. Film kastingdan birinchi marta xonanda Izzat Shukurov o'tgan edi. Marhum ustozimiz Shuhrat Abbosov qayta kasting o'tkazgan. Keyingi sinovda men tasdiqlanganman. O'sha vaqtda Shuhrat Abbosovning aytishlaricha, Izzat aka Shukurovning ko'zlaridagi sho'x shodonlik bu rolni boshqacha talqin qiladi. Shuning uchun Bunyodni yana bir marta sinovdan o'tkazib ko'raylik. Chunki uning ko'zlaridagi ma'yuslik film qahramoniga mos tushadi degan. Shundan so'ng bu filmda suratga tushganman deydi Rahmatullayev. Bugungi kunda logistika sohasida faoliyat yuritaman. Kinolarda ko'rinmay qolganimning sababi shunda. Kinodan ham ketganim yo'q. Yana yaxshi obrazlar bo'lsa, Xudo xohlasa yana kinoda rollar ijro etaman deydi Bunyod Rahmatullayev. Ma'lumot uchun Yig'lamagin filmi 2009-yilda Rustam Sa'diyev rejissyorligida suratga olingan. Unda aktyorlar Uchqun Tillayev, Xurshid To'xtayev, marhum aktyor Diyas Rahmatov, Mirafzal Shofayziyev, Bunyodbek Rahmatullayev rol ijro etgan. Film aka-singilning kutilmagan fojia sabab boshdan kechirgan og'ir kunlari va yo'qotilgan bolalik haqida hikoya qiladi. Hurmatli tomoshabin, video haqida o'z fikrlaringizni izohlarda yozib, kanalni yo'qotmaslik uchun obuna bo'lib qo'yishni unutmang.